Karşıtman Koçun Kışlağı'da yaşayman, faaliyettir, tadbikarlığı ben şoğurlaman, Limits Trade Holding'de boşluğuman, kolumda 32'de işçi işledi, 32 nafar. Müracaat kuruşumdan maksat 2020 yıl 4. Mayda Yecro auksiyonga bize savdasıya katlaştırıp 85 milyon sümünge bize avtomobillerge hizmet kursatış bir mülk joyda sotib oldik. Joyda sotib olib biz to'g'ri narsa foyda qilamiz deb o'yladik. Foyda emas, u biza ishchini kengaytirib, bir yaxshi bir joy qilib, yana 32 ta bo'layotganmiz, yana kamida 10 ta ishchi o'rin yaratamiz degan anoda olganmiz. Lekin biz bu narsani boyaki boshimizga balo orttirdik-da. Namunasi uchun hozir 1 yil 7 yil 8 oy bo'ladigan bo'lsa, shundan beri sutma-sut yurimiz. Birinchidan ham mulk yo'q, ham pul yo'q. Shunga bir-ikki marta anoqa mana bu bosh vazir portaliga anoq qildik, chiqdik. Ulardan hech qanaqa anoq bo'lmadi. Lekin bir marta prezident murojaatiga murojaat qildik. O'shanda majburiy ijroning boshlig'i Odil aka Poyonov o'zlari telefon qilib turib, juda noto'g'ri ish bo'pti, bunga men o'zim yondashaman, yaxshi bo'ladi, men o'zim bosh-qosh bo'laman dedi. U keyin bilsam, u bizdan paka o'sha momentda bosdi-bosdi qilib turib bo'ldi, shu gap-so'z chiqmasin, shunaqa joylashib ketadi deb o'ylagan bo'lsa kerak. Men kunda anovga telefon qilaman, Qarshi tumanini majburiy ijro bo'limiga telefon qilaman, Qarshi tuman majburiy ijrosi har kuni o'zgarish bo'ladi bilan mana shuncha vaqtga keldik. Hozir endi misol majburiy ijrodan agar siz bir so'm pul qarz olib ko'rsangiz, misol u kunda eshigingizni oldida o'tirib olib olishga harakat qiladi. Lekin agar misol uchun fuqarochi, fuqaroni pulichi, misol uchun men pul to'layapman, pul to'lab turib to'liq bajarib o'sha anosigacha, agar ijro auksionda ham misol uchun 5 kun agar o'sha sotib olingan mulkni pulini to'lamasa zalogga summa kuyadi. Misol hech kimga anoq qilinmaydi, chunki tartibda ustavda shunday ko'rsatilgan. O'sha pulni to'liq to'lamaganizcha o'tkazmaydi. Biz 3 kun ichida to'laganmiz. 5 kun emas, 3 kun ichida to'liq 85 million so'm pulni ko'chirib turib, ko'chirma naqd olib borib turib to'laganmiz. Ana endi hozir mulk yo'q, pul yo'q, qarzdor maza qilib turib yuribdi, qarzdorni qarzi yopildi. Majburiy ijroni boshlig'i Odil akaga men o'zi cherizdim, o'zi anov qilaman, telefon qilaman, ko'tarmaydilar, sapchini yozaman, boshqa qilaman. Endi mayli, ishlik odam, endi ularga bir anov qilib bo'lmaydi. Sudda uni foydasiga anov qilib berdi. Bu noto'g'ri qo'yilgan bu mulk, savdoga noto'g'ri chiqarilgan, bu majburiy ijroni 100% aybi bilan turib o'tkazib berilgan. Xo'p, mayli, majburiy ijro ayb bor ekan, xo'p, ish bor joyda kamchilik bo'ladi. Buni san yaxshi tushunamiz. Lekin bizdan o'zimizni to'lagan pulimizni o'zi yo'q. Endi misol uchun u haqiqatga yaqin kelmaydi-da endi bu. Men Odil akaga misol uchun anoq qildim. Qobil aka Tursunov, bu Qarshi rayonni majburiy ijro boshlig'i. Har kuni ertalab telefon qilaman. Aka, o'zgarish bo'lyaptimi? Bo'ladi. Bugun o'zgarish bo'ladi, ertaga o'zgarish bo'ladi. Agar xohlasanglar, hozir telefon qilaman. Mana bugun ham yangi yana bitta yaxshi gap eshitasiz. Bu ham aytadiki, bo'ldi, ertaga hal bo'ladi. Lekin ertaga telefon qilasiz, yana erta bo'ladi. Bu bizani misol uchun o'sha 35 ta 32 ta ishchimni misol uchun ish haqini o'zi men 74 million so'm oyiga pul to'layapman. Ish haqi. Menga o'zimni pulim uchun olib bergan taqdirda men bir oy shu ishchilarimni misol uchun yoki premiya yozib beraman, yo misol uchun bir oylik menga foyda bo'ladi bu. Lekin misol uchun u hozir hech qanaqasiga to'g'ri kelmaydida, mayli shu misol uchun mayli mulk egasiga bo'pti, mayli kechdim pulni bergin desangiz ham yo'q, pul yo'q. Mayli pul qolsinda mulk to'lamasangiz ham mulk yo'q. Bu nima, u tadbirkorlikka bu to'sqinlik bo'lmaydi, nima bo'ladi? Majburiy ijro byurosiga boryapman. O'rda Milliy gvardiya turadi, ha aytib qo'yamiz, kirish mumkin emas, boyagi xat necha marta xat topshirgan bo'lsam bo'pti deydi. Lekin mana viloyat prokuraturasiga boring, eshigi ochiq, bemalol kirib kim bilan muloqot qilayotganingizni kirishingiz mumkin. Lekin majburiy ijro misol uchun agarda siz eshigidan borib ko'ring, yo ko'chada ketgan bo'ladi, to'g'ri ularni ishi ko'p yo boshqa bo'ladi. Lekin hozir aytishyapti hammasi, men endi misol uchun bu viloyat majburiy ijroni yomonlamoqchi emasman, lekin Qarshi tumaniga borib turib majburiy ijrodan borib turib pulimni nima qildinglar deyotgan bo'lsa aytishadi birdan, viloyat majburiy ijroga borasiz, Odil aka bilan gaplashasiz, Odil aka pulni yechib beradi. Lekin Odil akadan hech qanaqa anovi yo'q.
misol uchun bizada ayb yo'qda, endi bu ijro auksion bu respublika miqyosida kim xohlasa, kimga nima qiziq bo'lsa shunisini sotib olishi mumkin. Lekin bu narsani prezidentimizda farmonda ham ano qilingan, bu qayta bu narsani sudga taqdim qilinmas, chunki sudgacha shu taqdim bo'lib kelgan hujjat bo'lish kerakda. Lekin to'g'ri, misol uchun ular noto'g'ri qo'ygandir yoki to'g'ri qo'ygandir, qanchalik bu bizga qiziqi yo'qda uni. Lekin misol uchun ish bor joyda kamchilik bo'lar, yana bir marta aytaman, lekin bizani o'zimni misol uchun pulimni yoki mulkimni olib berish tarafdorman. Chunki misol uchun kimdir qarz bo'ladi, uni pulini to'lab qo'yib ham mulkini berib qo'yish to'g'ri kelmaydi. Bu vijdonga to'g'ri kelmaydi. Misol uchun buni faqat bular to'g'ri tushunmayapti. Misol uchun o'sha Qobil aka ham, misol uchun Odil aka ham, misol uchun kelgin bu yoqqa, mana nima bu gap senda, nima bo'ladi deb turib, endi hamma narsani misol uchun viloyat hokimi qilib berish shart emasda, misol uchun har bir narsani misol uchun sohani o'zini mas'ul xodimi bo'ladi, majburiy ijromi viloyat yechib berish kerak. Men borib turib misol uchun to'g'ri, misol uchun viloyat hokimi yechib berishi mumkin bu narsani. Men misol uchun viloyat hokimi oldiga bormoqchi edim, lekin aslida ishga loyoqatsiz qaramaslik kerak. Misol uchun Qarshi tumani, misol uchun majburiy ijromi Qarshi tumanida hal qilolmayaptimi, viloyatdan so'rash kerak, qilolmayapman. Uni misol uchun men unga borib, bunga borib turib, bu yoqqa borib, bu yoqqa borib yurishim to'g'ri kelmaydi. To'g'risi aytgan bo'lsam, endi yana sudga berishim kerak bo'ladi. Bu narsani sudga bergandan keyin 4-5 million so'm yana men pul to'layman. Yana 4-5 million so'm pul to'layman. O'zi 85 olgan bo'lsam, bir 6-7 million so'm kadastrga to'laganman, xo'p 90 million bo'lgandir. U 1 yil 7 oy oldin. Keyin uni bortirib, solig'i chiqdi, solig'ini to'layapman. Hali bilmayman, ertaga to'kini ham men to'lasam kerak. Kelyapti soliq, ha mana shu joyda olgansan, mana shunaqa bo'lgan. Ha xo'p, qancha bo'lgan? Shu 4 million, 5 million bo'lgan soliq to'laymiz, boshqa iloji yo'q. Lekin agar o'sha soliq, agar majburiy ijroga qaratib turib, mana shu Xoliyorov Zafar Ulxonovich, agar mana shuncha qarz bo'ldi deb turib o'tkazib bersa, majburiy ijro men sizga aytaman, 3 kun ichida mendan undiradi. Har qanaqa vaziyatda. Lekin fuqaroni ham tushunish kerak-ku. Shunday. Fuqaro bo'lmasa, majburiy ijro tashkilotining o'zi nima kerak?